cho'ntagingizga o'zidan o'zi tushib qolmaydi-ku. Mani qarzim bordi, nima qildi? Nima qila olasan? Men hozir bandman. Agar sezgan bo'lsangiz. Tushunarli. Qayerdan menga buncha nafrat? Birga sevishganmiz ham deb qo'ya qoling. Baribir bu yerda yasha olmayman. Qishloq hayoti umuman menga to'g'ri kelmaydi dedi. Shunchin nemasligin haqida qog'oz kerak ekan. Ay, yo'g'i. Qayerdan bilaman bunaqa joylarga borish kerakligini? Hech narsasiz qoldik, hech narsasiz qoldik. Uyimizni ham tortib olishdi. Akangizning qizini qayoqdagi bir yosh katta odamga pullamoqchi edingiz-ku. Men qilsa ham boy oilaga turmushga chiqqan-da. Ha. Iya. Doniyorjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahodir aka, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tinchlikmi? Bu yerda nima qilib turibsiz? Ha, o'zim, shunchaki. Ichkarida zerikib ketdim. Bu bir yon atrofni ko'ray, toza havoga chiqay dedim-da. Bilsangiz agar, boshliq bo'lish ham qiyin ekan. Hamma ishni siz qilyapsiz. Men o'tirib zerikib ketyapman. Biror bir ish bo'lsa, menga ham ayting. Qadoqlashmi? Eksportmi? Hech bo'lmaganda yuk ortib tursa ham rozi edim. Bekorchi bo'lmaslik uchun. Nima deganingiz, Doniyorjon? Siz rahbarsiz. Shunda qo'l qo'yib tursangiz bo'ldi. Boshqaruvni menga qo'yib beravering. Qo'l qo'yib ham zerikdim-da. Ha, meni kelganim sizga bir narsa berishim kerak. Buni hozircha xarajatlarga ishlatib turasiz. Bu nima? Oylikmi shunda bu? Yo'q. Bu oylikdan tashqari. Kecha yuk chiqargandik-ku. Ha. O'shalar xamir uchidan patir deb tashlab ketishdi. Shuni olib qo'ysangiz. Yo'q-e? Ha. Hali xarajat uchun-da. Qolganini keyin berishadi. Ha. Qolgani ham bormi hali? Albatta-da. Doniyorjon, bu hali boshlanishi. Ha, keyingisi Xudo xolasa bundan ham ko'p bo'ladi. Bahodir aka, ish qilib dadam bilib qolsalar, ertaga muammo bo'lmaydimi? Doniyorjon, siz xavotir olmang. Menga ishonavering, hammasi joyida bo'ladi. To'g'risini aytsam, odam juda g'alati bo'lib ketdi, lekin hech bir ish chiqmasdan shuncha pul olish boshqacha bo'larkan. Doniyorjon, ukam, bundan buyog'iga endi sizni davringiz keldi. Davringiz kelganda qo'sha-qo'sha mashina, qo'sha-qo'sha uylar. Mayli ukajon, davringiz kelib qoldi. Davringizni suring. Bo'lmasa, mani ishlarim bor. Ketdingiz endi, bora qolay.
Sizga rahmat. Hali ko'p ishlaymiz. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Xullas shunaqa gaplar. Bunchalik qilishadi deb o'ylamagandim. Maylas qilma orto. Bahonada asl basharasini ko'rib olding. Oxirgi vaqtlar juda ham ko'p noxush holatlar bo'lyapti. O'lib qolmasam bo'ldi. Jinnimisan? Bu nima deganing? Nafasingni siqqin. Rostdan aytayapman. Oxirgi payt yuragim ko'p bezovta qiladigan bo'lib qoldi. Menga qara Sitora, bu yaxshi narsa emas. Darhol doktorga ko'rinishing kerak. Ertadan qoldirmagin, xo'p? Ko'ramiz. Haligi Doniyor degan bola 2 kundan beri keladi, seni so'raydi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Munosabatingiz yaxshi edi shekilli. Qo'y gapirma shuni hozir. Ko'nglimga hech narsa sig'maydi. Yur, muzqaymoyimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qayerga ketyapsan? Uyga. Sen Qodirjonning qizimisan? Ha. Ha, o'tir, men dadin tanishman. Yo, rahmat. Avtobus kuta qolaman. O'tir. Qanaqa avtobus? Dadin bilan yaqin tanishmiz. O'tir. Naminchi o'ylanding, o'tira qol. Tashab qo'yaman. Dadin qayerda? Ketgandilar pul topgani. Dadinga aytib qo'y. Men uni qidirib yuribman. Tez menga uchrashsin. Ha. Qayerdan kelyapsan o'zing? O'qishdan. O'qishdan? Hmm. Kim bo'lib chiqasan? Tikuvchi. Tikuvchi degan? Mani sehim bor. Agar yaxshilab o'qisang, o'sha yerga seni boshqaruvchi qilib olaman. Ishlaysanmi? Bilmadim. Nega bilmaysan? Ishlaysanmi deb hammaga ham aytavermayman. Mayli, dadangga salom ayt. Xo'p. Rahmat. Thank you.
Bu yoga ham kimdir qaravoradimi yo'qmi? Hozir men o'zim qarayman. Assalomu alaykum. Sitora. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Nima buyurasiz? Mana. Tinchlikmi? Ne telefonlarimga javob bermayapsan? Ish vaqtida bizga gaplashish mumkin emas. Nimadir buyursangiz ayting. Tushunmadim. Sitora, senga nima bo'ldi? Nimaga bunchalik o'zgarib qolding? Yoki mana u bu kamchilik xato o'tgan bo'lsa, uni ayt. Doniyor aka. Ishdan keyin gaplashsak bo'ladimi? Siz buyurtma bering. Men olib kelaman. Qizim. Sitora. Gaplashib olishimiz kerak. Nima xohlaysiz mendan? Iltimos, gaplarimni eshit. Nimaga birdan bunaqa o'zgarib qolding? Hozir bir-birimizda xafa bo'ladigan payt emas. Men senga yordam bermoqchiman. Ha? Et. Nima muammolaring bor? Gapir menga, hal qilib beraman. Hamma gap sizda emas. Hamma gap menda. A unda nima bo'ldi? Gapir, nima bo'ldi? Men hammaga muammo olib kelaman. Men shunaqa xosiyatsiz qizman. Dadamning o'limiga ham men sababchiman. Yaqinlarimni ham sharmanda qilaman. Xullas, hech kimga boshqa muammo tug'dirishni xohlamayman. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. Sen unaqa o'ylama. Hech ham unaqa emas. Amakim ham meni buzuq qiz deb o'ylaydi, bilasizmi? Shaharda bizni sharmanda qilib yuribsan. Orqangdan yigitlar kelib yuribdi, deb sizni nazarda tutyapti. Men ularga qancha tushuntirmay, tushunmayaptilar baribir. Oxiri ota uyimni ham olib qo'yishdi. Uysiz, hech narsasiz qoldim. Endi men hech kimga keragi yo'q, g'irt yetimchaman. Iltimos, Doniyor aka, bu yerga qaytib kelmang. Bor yo'g'i, mana shu ishim qoldi. Undan ham ayrilishni xohlamayman. Hammasidaman. Tushunmadim. Kecha qilgan bozorligimni yutib yubordimi bular? Quduqmi bular, bilmayman. Oyi! Kecha olib kelgan go'shtlarim qani, bozorliklar qani? Cho'ntagimda. Oyi, men jiddiy so'rayapman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Pocha? Ha? Nima qilyapsiz?
Anaqa panja yaxshilab oldingizmi? Jellariz qozon qop yegis kelgan ekan. Shunga keyin chiroyli qilib, baqvat qilib qozon qop qilyapman. Pisin yeysiz. Pocha, men bu go'shtni bir hafta ishlatish uchun olib kelganman. Jonibek, bitta gapda. Men chimichida yegandan ko'ra og'iz to'ldirib yeganga nima yetsin? Kambag'allik bir to'ygani boyganide. Qorin to'yg'izib mazza qilib yeys. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Apocha sizdan ham bo'lsin, bundoq faqat bizdan bo'lmaydi-ku. Ha endi sizdan o'gina, bizdan bugina deyin. Siz olib kelasiz, biz pishirib oldingizga qo'yamiz. Bizdan ham bo'lib qolar, sabr qilib turing. Qop ketmaydi, Jonibek. Biz berguvchilardanmiz. Ishlarim zo'r bo'lib ketsa, tayyorni olib keltiraman. Qachon ishing zo'r bo'ladi sana? Xo'sh, nima gap? Biror narsa bildingmi? Ha, kecha bir barga bordi. U yerda ofitsiant bir qiz bilan uzoq vaqt nimadir gaplashdi. Nimani gaplashdi? Qanaqa ofitsiant qiz? Eng qizig'i, o'sha ofitsiant qiz Farg'onada dadasi o'lgan qiz bor edi-yu, Doniyor aka janozasida qolib ketgan. O'sha qiz ekan. Shunaqa degin? Aniq o'sha qizmi? Ha, aniq. Sani kuzatganingni sezib qolmadim ish qilib? Yo'q, men tomonga qaramadilar. Faqat o'sha qiz bilan band bo'ldilar. Demak, Doniyorjon ilakishgan ko'rinadi. Mayli. Mayli. Sen boraver, keyin gaplashamiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Polat Asqarovich aytgan bo'lsalar kerak-a sizga. Nafosatman. Yaxshimisiz? Sen hali meni yaxshi ko'rgan insonimni tortib olmoqchi bo'ldingmi? Men bunga hech qachon yo'q. Qismiq. Senga hali meni joyim, meni hayotim kerak bo'lib qoldimi? Mana senga. Ismim Nafosat. Siz Zaynab Shodiyevnasiz, ha? Adashmasam. Yaxshimisiz? Aytgancha, grafikni kelishib olinglar degandilar. Siz bilan ish vaqtlarimizni kelishib olsak yaxshi bo'lardi. Aytgandilar. Men o'z ish vaqtimda qolaman. Ertalab 11 dan kechki soat 5 gacha. Siz kechqurungi grafikda ishlaysiz. Agar iloji bo'lsa, kunduzgi vaqtga olsam degandim. Yosh chaqalog'im bor uyda. Bu sizning muammoingiz. Chaqalog'ingiz bo'lsa, ishga chiqmasdan uyda o'tirib, chaqalog'ingizga qarashingiz kerak. Hayotda har xil vaziyat bo'lar ekan. Balki ishlashga majburdirman. Balki uyda o'tirib zerikkandirman. Balki odamlarga foydam tegishini xohlayotgandirman. Kechirasiz, meni siz bilan ko'p gaplashishga vaqtim yo'q. Agar rostdan ham odamlarga foydasi tegishini xohlasangiz, ish grafikini tanlab o'tirmang. Sizga nima farqi bor? Tushunarli. Men roziman.
Vaqtingiz olmay, ketdim. Ano blogger opami? Ha, xuddi o'zi, o'sha opa. Kimdir sherik berigiyo'mi o'zi? Yo'q, yo'q, bitta o'zi. Sherigi yo'q. Bu qayoqqa? Bu yoqdagi mijozga. Yo, to'xta, yur. Assalomu alaykum. Erta tongdan sizni restoranimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Va alaykum assalom. Bilishimcha, hali hech narsa buyurtma bermabsiz. Nima istaysiz? Qahvami yoki o'zimni didimga qarab yoqqan narsalarni sizga ham taqdim qilayman. Siz ungacha mehr qo'shilgan choyimizdan ichib turing. Men esa sizga ajoyib nonushtani tayyorlatib turaman. Rahmat. Oling, marhamat. Xo'p. Sog' bo'ling. Buyoqqa. Menga qara. Xo'p. Mən bu pulun oginde, bor bitta gül opkigen. Kimge? Ek kimgenligini nima qilasan? Bol, bol, tezleş. Fartugini ye çükem. Bol oka. Xo'p, aka. Aka, kimge o'zi bu? Oysha xolaynikiga. Bol oka senchi. Ergiz, yaxshi misan? Alo, Erkinaka, yaxshi misiz? Yaxshi dam oldingizmi? O'zingchi? Men yaxshiman. Yaxshi dam oldingmi? Bo'ladi, kechasi bilan qololmadim. Nega? Kecha telefoningiz o'chib qoldi, Erkinaka, qaytib qilsam tusha olmadim. Ha, o'chib qolganda. Bugun nechida ko'rishamiz? Bilmasam. Nargiza, menimcha bugun ko'risha olmasa kerak. Ishlarim ko'payib ketib qoldi. Uning ustiga hali hujjatlarni ham yig'ib bo'lmadim. Chinarli Erkin aka. Erkin aka? Ha. Ish qilib o'ylab qolmadingizmi? Nimani? Menga uylanayotganingizdan afsusdamasmisiz? Nega unaqa deyapsan? O'zim shunchaki kechadan beri vaqtingiz yo'q, telefon ham qilmaysiz. Qaligi, Nargiza, qayerdan keladi senga bunaqa fikrlar? Men shunchaki ishlar bilan bo'lib band bo'lib qoldim. Erkin aka, mayli. Mayli bo'pti. Tinch bo'lsangiz bo'ldi. Nargiza, Qo'yib sira. Yo'q, to'g'risi bilmayman. Bu qanchalikni aytish kerak o'zim bilaman. Bo'pti, gaplashamiz. Bu senchi. Mana aka, bo'ladimi? Namchi kichkina bu. Bu yerga pulizga olib keldim-da aka. Ey. Bo'pti. Hozir bloger opaga olib borasan-da, restoranimiz nomidan sizga deb taqdim qilasan. Bo'ptimi? Xo'p, xo'p. Bor. Thank you.
Opajon, bu gürle sizge iken. Vay. Kana kasege. Man gülü aitma gendim. Kızım. Yo, bu restoranımızda mıdan Opajon? Aha. Ula, bir ordula. Mana şakamız boladula. Doim kulib yurishingiz uchun sizga yubordilar. Rahmat. Nargiza, bormisan o'zing? Necha yildan beri ko'rishmayapmiz ham. Ko'chada bir opam bor deb eslamaysan ham. To'yga ozgina qoldi degin. Shunaqa, ozgina qoldi. Asosiysi baxtli bo'lsang bo'ldi. Atrofdagilarning gapiga ahamiyat berma. Nimasini aytasiz, opa? Bandasi ming demasin, Allohning bir aytgani bo'ladi. Taqdiri qarang, men erga deyishdan qochdim. U esa men kutmagan joydan, kutilmagan vaziyatdan kutilmagan insonni taqdim etdi. Sevgi kutilmaganda qalbga keladi deydi-ku. O'zing xursandmisan, ishqilib? Bilmasam, nimagadir bir ikki kundan beri ko'nglim g'ash. Xayolimda bo'lar bo'lmas narsalar. Shoshib qolmayapmanmi? To'g'ri qilyapmanmi? Ikkilanish bor. Erkin akam, o'zi rostdan ham meni yaxshi ko'radilarmi, yo'qmi to'g'risi? Bilolmayapman. O'zi aslida bu tuyg'u rostdan ham sevgimi yoki yo'qmi? O'tkinchi havasmi? Ish qilib adashmasam bo'ldi opa. Bunaqa demagin, Nargiz. O'zi to'ydan oldin hamma qizlarda shunaqa bo'ladi. Ikkilanish bo'ladi. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Baxtli bo'lasan, Nargiz. Yunusobodga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirgina chiqib ketgan qiz. Jingalli sochli. Tanimaysizmi? Yo'q, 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 tanimayman. Chaqirayotgan ekan. Davlatgani kelibdi. Yana nimadir bilasizmi u haqida? Uni birinchi marta ko'rishim. Yana kelishga ehtimoli bormi yo'qmi? Tishi bezovta qilsa yana kelishi mumkin. Aniq bilmaysiz, ha? Yo'q, yo'q. Telefon nomeri yo'qmi sizda? Yo'q, bizda unaqa narsa yo'q. Mayli, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Nimagadir oxirgi kunlarda birdan o'zgarib qoldilar.
deyarli unchalik gaplashmayapmiz. O'zim telefon qilmasam, ular o'zlari umuman telefon qilmaydilar. Bilmadim, xayollar umuman boshqa joydami? Bugun mana uchrashimiz kerak edi, uchrasha olmadik. Ha, shungami? E'tibor berma. Erkak kishi ham to'ydan oldin ozgina dovdiraydi. San'atkorlarni gaplashish kerak. Video deganday, zaks deganday. Senga vaqt qolmayotgandir-da? Buni o'ylamagin. Shunaqa deb o'ylaysizmi, opa? Albatta. Pochchang ham shunaqa bo'lganlar. To'ydan oldin, ehey, biroy qorasini ko'rsatmagan. Shuning uchun tashvishlanaverma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shu xonadoshlaring bilan hech chiqisha olmadim, do'rto. Nimaga ana opaga yetmading? Sizgida yashab tursam bo'ladimi deb. Qana qilib aytaman, o'zi azador bo'lsa, ko'ngligiz g'armidi. Uni ustiga narsalarimni yig'ib, eshikni tagiga qo'yib qo'ygan ekanlar. A unda mana xonadoshlarim bilan chidab yashashga majbursan? Hammayla. Bu kunlar ham o'tib ketar. Menga qara, ana Doniyor aka bilan nimaga gaplashmay qo'yding? Yaxshi bola shekilli. Oilasi bormikin, yo'qmikin so'ramadingmi? Yo'q, oilam yo'q deganda. Ajrashgan bo'lsa kerak, bilmayman. Sanga mos ekan, lekin agar ajrashgan bo'lsa o'shan bilan jiddiyroq gaplashib ko'r, yaxshi bolaga o'xshaydi. Ma'lumki, puli borga ham o'xshadi. Qani uy joyli bo'lib qolasan, oila ham bo'ladi. Ay! Voy. Ay, nima bo'ldi, o'rta? Yuragim. O'rta, yaxshimisan? Yuragim sanjib qoldi. Hozir o'tib ketadi. Men senga necha marta aytdim, doktorga bor. Tez yordam chaqiraymi? Yo'q, hozir dorini olaychi. Oy, qop ketibdi. Yuragim. Yaxshimisan, ishqilib? O'tib ketdi. Ketdi. Xavotir olma, o'rtog'im o'tib ketdi. Men senga necha marta aytdim, o'rtog'? Yurak bilan o'ynashmagin. Аппарат вызываемого абонента выключен. Холд новая... Скин абонента аппарату учрежден. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisan, Sitora? Sitorani oxirgi payt yuragi bezovta qilyapti. Voy, butun boshli uyni ham garovga qo'yib yuborasizmi? Biznesingizga kuyov? Sitora, yurak bilan hazillashib bo'lmaydi. Aziz, nimagadir Erkin akam telefon ko'tarmayaptilar. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ha, ayting. 5000 ming yetmayapti, ona. 5500? Hali ham o'sha ish haqida gapiryapsanmi? Ha, bugundan boshlab ishga chiqdim. Kechkisi mendaman. Erga tegsangiz, hamma stresslaringiz o'tib ketadi, dedi. Haftada 7 kun
ketma-ket tungi smenada ishlash g'alati emasmi? Men ertalabki smenamni bo'shatish niyatim yo'q. Hammani oldida nafosat g'ururiga tegadigan gap gapirdilar-ku. Menga qara. Sen pochchingni gapirgandan ko'ra o'zingni bilgin, xo'p? Кечирас. Убирайте, кто вы такой? Бу мен эркинман. Бунақа пул топиш осон болса, яна 5-6 та рейс ўтқизсам, Ситораға уйёб берар эканман-да.